Aziz o'quvchilar, bugungi darsimizda sizlar bilan o'tgan darsimiz faylini ochib oldim. Sizlar bilan bugungi darsimizda CSS ga kirib boramiz. HTML ga dizayn berish, ya'ni HTML ni bezatish. CSS da 3 xil yozish imkoniyati bor, ya'ni HTML ga CSS ni ulashni 3 xil yozish imkoniyati bor. Birinchisi, bu inline yozish, ya'ni o'sha elementni ichida style atributi bilan yozish. Ikkinchisi HTML faylda head tagini ichida yozish. Uchinchisi tashqaridan fayl qilib ulab olish. Biz bir boshdan ko'rib ketamiz. Mana men sahifamizni ochib oldim. Misol uchun bitta H1imiz bor. Bunga salom dunyo deb yozilgan. Shuni endi CSS yozib ko'raman. Style dedim va bu yerda men xohlagan CSS kodimni yozishim mumkin. Color deymanda red deb qo'yaman. Ya'ni rangi qizil, mana rangi qizil bo'lib qoldi. Bu color boshqa narsalarni keyingi darslarimizda to'liqroq ko'ramiz, shu darsimiz davomida ham ko'ramiz. Misol uchun yana orqasini rangi deymiz, black deb qo'yamiz. Mana ko'radigan bo'lsa, orqasini rangi black bo'lib qoldi. Bu birinchi uslub, ya'ni CSS ni inline yoki atribut yordamida yozish. Ikkinchi uslubimiz shunga o'xshash bo'ladi. Unda faqatgina selector ishlatamiz. O'zi CSS ga kirib borar ekanmiz, HTML ga ulashimiz uchun bizga albatta selector kerak bo'ladi. Style nomli tag ochib olaman va bu yerda kerakli elementni selector yordamida tanlab olib, unga dizayn berishim mumkin. Birinchi selector yozamiz va undan keyin mana shu jingalak qavsni ochib turib, buning ichida birorta CSS kod yozishimiz mumkin. Xo'p, selector nima bo'ladi? Agar selector misol uchun element nomi bo'ladigan bo'lsa, bu yerga H1 yozib qo'ysam, barcha H1lar rangi qizil bo'lib qoldi. Xo'p, bu bizda mana shu jingalak qavsni ichida birinchi o'rinda nima yozamiz? Birinchi o'rinda mana shu nimasiga property deyiladi bu. Ya'ni qaysi xususiyatini, bunisi value deyiladi, qaysi qiymatga o'zgartirmoqchisiz. Misol uchun color xususiyatini redga o'zgartiryapman va rangi bunday bo'lyapti. Bizda yana misol bo'lishi mumkin. Font size degani bor. 40 piksel qilib qo'yadigan bo'lsam, buni hajmi kattalashdi. Va xuddi shunday birinchi property, keyin value yozib ketaveraman. Bu narsa selector deb nomlanadi va selectorlarning bir nechta uslublari bor, ularni ko'rib ketamiz. Xo'p. Mana salom dunyo yozig'i chiqdi. Xo'p, bu ikkinchi uslub edi. Uchinchi uslub bo'lsa, alohida bitta fayl ochib olamiz. style.css. Ochib olamiz va bu yerda men CSS ni ulab olishim kerak. CSS ni ulashim uchun men link degan tagdan foydalanaman. Bu tagimiz bittalikda yopilmaydi. Xo'p. Bu yerda faylga location, ya'ni adres jo'nataman. Adres ko'rsatib qo'ydim fayl location'ini. Endi bu yerda rel style sheet degan narsa, mana shu fayldagi narsani menga stil sifatida ulab qo'ydim. Va bu yerda xuddi shunday yozib ketaman. Mana bu yerda H1 ni deyman, colorini red qilgan deyman va background colorini black qilgan deb qo'yaman. Har bitta kod qatorimiz tugagandan keyin biz mana shu belgi bilan bu qatorni tugatishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, ko'radigan bo'lsak, mana bu amalga oshdi. Xo'p, xuddi shunday tartibda ishlayapti. Demak, bu hammasi yaxshi. Endi biz sizlar bilan asosiy bo'lgan mana shu CSS dagi narsalarni ko'rishni boshlaymiz. Xo'p. Color bu eng birinchisi, eng basic, eng osoni bu rang. Background bu yerda rangni siz 3 xil yo'l bilan yozishingiz mumkin. Xo'p, birinchi yo'li bu inglizcha nomi. Xo'p, ko'p hollarda ko'p ranglar yo'q, lekin baribir sizga kerakli bo'lgan ranglarni topa olasiz. Misol uchun apelsin rangini topa olaman men bemalol yoki menga tillani rangi kerak. Tillani rangi ham bor. Sizga green kerakmi? Green ham bor. Lekin baribir ranglar bu yerda to'liq va mukammal emas. Mukammal ranglarni, ya'ni xohlagancha o'zimiz rang palitrasini oladigan bo'lsak, xohlagan rangni ishlatishimiz uchun bizga heksimal sistema kerak bo'ladi. Ya'ni heksimal degani bu 16 lik sanoq sistemasi. Bunda qanday bo'ladi? Bizda ranglar RGB va
RGB nima degani? RGB barcha dunyoda biz ko'rib turgan ranglarimiz 3ta rangning ta'sirida paydo bo'ladi. Bular red, green va blue. Ya'ni qizil, yashil va ko'k. Mana shu 3ta rang yordamida dunyodagi barcha ranglar paydo bo'ladi. Bu yerga RGB deb yozaman. Qizil 0 dan 256gacha qiymat bera olaman uchala rangga ham. 0 0 0. Hamma ranglar agar 0 bo'ladigan bo'lsa, bu rangi qora bo'ladi. Chunki hech qanaqa rang bo'lmaydigan bo'lsa, biz ko'radigan narsa qora, ya'ni o'zbekchasiga aytadigan bo'lsa, adabiyot bilan zulmat bo'ladi. Endi misol uchun birinchisini o'zi 255 bo'ladigan bo'lsa, bizda qizil rangimiz paydo bo'ladi. İkincisi agar ikkitasi 255 dan bo'ladigan bo'lsa, unda bizda sarı rangimiz paydo bo'lar ekan. Agar barchasi 255 dan bo'ladigan bo'lsa, unda oq rang bo'ladi va bizda bu tekst ko'rinmay qoldi. Bu ikkinchi uslub. Va bu uslubimiz nima deyilar ekan? RGB uslubi deyiladi. RGB uslubi. Va bundan keyingi uslub mana shu heksimal uslubi. Bunda qanday yoziladi? Bizning bunda 6 ta raqam reshotka, panjara va bu yerda raqamlar ketishi kerak. Birinchisi RR, ikkinchisi hop GG, uchinchisi BB. Mana shu raqamlar 16li sanoq sistemasida. Xo'p, bu qanday bo'ladi? Misol uchun hozir 000 qilganimizda bu yerda qanday bo'ladi? 16li sanoq sistemasida eng kichkinalari 00000. Ko'ryapmiz, mana shu qora bo'ladi. Buni ham yozishim mumkin, mana qora bo'ldi. Endi birinchi ikkitasi agar 255 dan bo'ladigan bo'lsa qizil bo'lib qolgan edi. 16li sanoq sistemasi qanaqa? 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 A B C F ya A B C D I E mana shu 16 sanoq sistemasi. 16 element bor. Mana F bizda qizil bo'lyapti, 255 bo'lyapti ekan. Bu yerda demak 2 ta F qo'yib qo'ysam, bu rang emas, qizil bo'lib qolar ekan. Xuddi shunday ishlaydi mana. Va mana bu yerda 2 ta F qo'yib qo'ysam qaysi rang chiqdi qaraginda? Sariq rangi chiqdi. Mana sariq rangi chiqyapti. Shu 3 ta uslubda biz rang berishimiz mumkin. Xo'p. Orqa fonga ham rang berishimiz mumkin bo'ladi. Bular misol uchun mana bu yerda red yozib qo'ydim. Mana orqa fonning rangi xuddi shunday bo'ldi. Endi bu klass tushunarli bo'lgan bo'lsa, elementlarni turlarga ajratib chiqaman CSS dagi holati bo'yicha. Xo'p, sizlar kodda nima uchun rang chiqmay turganini, nimaga katta bo'lib ketib qolganini bilishingiz mumkin. Bu uchun siz Chrome ning Developer Tools imkoniyatidan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Bu uchun sichqonchaning o'ng tarafini bosamiz va inspect degan yozuvni bosamiz. Va ko'radigan bo'lsak, bizda o'ng tomonda oynacha chiqdi. Buni xohlagan tarafimga ko'chirib ola olaman. Buni kattalashtirish uchun control va plus tugmalarini bosaman va bu kattalashadi. Bu yerdan ko'raman, buni bosib turib qayerga olib borsam, mana H1 ga olib bordim, buni menga rangini ko'rsatyapti. Agar bu yerdan bunday qilib turib rangini o'zgartirib, bu kodni olib turib o'sha yerga qo'yishim mumkin CSS ga. Xo'sh, bu joy ochib turib tursin. Endi sizlarga bitta qiziq savol beraman. Rangi o'chib ketsin, lekin background color turib tursin. Bu yerda bitta P yozaman va bu salom paragraf deb qo'yaman. Va bu yerdan P ni tanlab olaman va P ga background colorini gold beraman. Yaxshi. Endi bitta string yozaman. Va buni test deb nomladim. Xo'p, mana bu strongni tanlab olaman. Strong qanaqa element? Bu bold element edi. Va buni background colorini green qilaman. E'tibor bering, H1 bilan paragrafni ishlatgan paytimizda butun boshli sahifani egallayapti. Lekin biz strongni ishlatgan paytimizda yoki imjini ishlatgan paytimizda yoki anchor, ya'ni A'ni, linkni ishlatgan paytimizda va yana bir nechtasini ishlatgan paytimizda bir dona mana shu elementni o'zi tanlanib turibdi. Biz HTMLdagi elementlarda CSSda ularga qiymat berishimizdan avval HTMLdagi elementlar o'zini default, ya'ni tug'ilganda HTML tomonidan berilgan qiymatlarda bo'ladi. Ko'radigan bo'lsak, H1 ning displayi blok turibdi. Displaylar. Display nima degani? Display bu sahifada qanday hurmatga ega bo'lishi.
Misol uchun H1 ni ham testdagi hurmatga tushirib qo'yishim uchun shunchaki buni displayni inline qilishim kerak bo'ladi. Va mana bu ham butun sahifani egallamayapti. Bizda displaylar 3ta asosiy display turi bor. Flexni keyinroq ko'ramiz. Xo'p, birinchisi bu display blok. Blok holatida buni belgilab olaman. Misol uchun strongni displayni blok qilib qo'ydim va bu butun qatorni egallab olyapti. Blok elementler butun qatorni egallab olishadi. Ular misoli o'xshaydi, o'zidan boshqaga joy bermaydigan avtobusdagi bolalarga. Salom dunyo bo'lsa, yoniga kimdir sig'ishtira olyapti, chunki bu nima bo'lyapti? Display inline bo'lyapti. Inline elementler yoniga birorta odamni, birorta elementni sig'ishtiradi, mehmon do'st elementler, blok elementler bo'lsa, bular hiç kimni mana shu qatorda turishiga ruxsat bermaydigan elementler. Xo'p, endi men inline'ni ishlatishim yaxshiroq bo'lishi mumkin ba'zan, ba'zan blokni ishlatishim yaxshiroq bo'lishi mumkin. Lekin inline'da ba'zi muammolar bor. Bu muammolarni keyingi darslarimizda ko'ramiz. Shu uchun inline'ni ishlatgandan ko'ra men inline blok deb qo'yaman. Inline blok degani bu ham mehmon do'st, ham barcha qoidalarni, barcha buyruqlarni tushunadigan element bo'ladi. Agar men birorta elementni yonma-yon joylashtirmoqchi bo'lsam, bunga display inline blok berib turib yonma-yon joylashtira olaman. Agar men uni qatorda bitta uzun joylashtirmoqchi bo'lsam, unda display blok beraman. Endi yana bitta oldiga H1 yasab qo'yamiz. Va buni inglizchalab yozib qo'yamiz. Hello world. Mana. Ikkalasi ham chiqib oldi. Endi men bularga viz berishim ham mumkin. Viz degani bu buni eni. Viz dedim, buni qanchadir pikselda berishim mumkin. Xohlasam foizda bersam bo'ladi. 50% dan dedim, mana ikkalasi ham tushib oldi. Hozir bizda ozgina paddinglari bo'lgani uchun sig'may qoldi. 45 dan dedim. Mana ikkalasi yonma-yon butun qatorni egallab oldi. Xo'p. Viz berishimiz mumkin, height ham berishimiz mumkin. Height deyapman-da, bu yerda 200 piksel deydigan bo'lsa, mana katta bo'lib ketishdi. Viz bilan head ham o'sha asosiy CSS ni propertylardan. Displaylar mavzusi menimcha barchaga tushunarli bo'ldi. O'zingiz bugun hamma elementlarni yozib, ularni display qanaqaligini ajratib ko'ring va ularga blok, inline blok berib ko'ring. Bugungi darsimiz shundan iborat edi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling, omad, dars qilishdan to'xtamang.